Бүгүн 2021-жылдын 27-марты биз Учкундагы кочкор базарга кирип калдык. Мына жерде азыр кочкорлордун бааларын бир чекеден. Ака, алтоо тең сиздикиби? Баасын секин айтып койбойсузбу? Мынаны канча деп атасыз? Алдыңызбы? Канчадан алдыңыз мына реальный баа? Алтоо 85 миң сомго алдыңыз алтоону. Ошондо мына үчөө канчадан түшүп калды? Мындай эсептеп алдыңыз да? Бири 30дан болду мына эне бала. Мынанын баласы эгиз. Мына 30 болду экөө. 30дан 60 болду. 30дан 60. Наркы үчөөчү канчадан болду кичинелер? Эгиз 35 болду энеси. Мына энеси. 30дан болгондо эгиз баласы менен 35 болду. Ошондо 85 болду. Ошондо общий 85 миң сомго алдыңыз. Мына не порода ака булар? Кисер. Кисер порода дейт. Кисер порода. Мына жерде соода болуп атат экен. О, кайсыны баа кылып атасыз? Үчөөгө канча берип атасыз? 57 миң. Мына үчөөнө 57 миң сом берип атат. Кочкору булар? Үчөөнө 57 миң сом мына. Болду силтиң аба. Сизге үчөөнө 57 миң сом. Кочкорбу койбу? Кочкор канча деп атасыз? Базар канча берди аба? 12. 12 миң сомго бербедиңиз. Боозбу, кысырбы? Кочкорон бооз болот. Я, кочкор дедиңиз, а? Мына. Ака канча деп атасыз? 16дан деп атам. Кысыр деп коеруң да. 16дан деп атасыз. Базар канча берди буларга? 14төн берди. 14 миң сомдон берди, бербедиңиз. Мына. 14 миң сомдон берди. Мына баа болуп атат окшойт. Канча берип атасыз ака? 14,5. Мына колду силтиң. Кол тартып коерели да көрүнбөйсүз. 14,5 миң сом берип атат. Бербей атат. Так, секин дагы көрө береличи. Мына ал жерде улантайлычы. Ака, кайсы кочкорлор сиздики? Канча деп атасыз ака мына экөөнү? 15 миң, 17 миң. Мына 15 миң? 17 миң. Базар канча берди? Мынага 14 миң, 12,5. 14 миң, 12,5 миң сом бериптир. Мына караңыздарчы. Мына. Так, секин. Мына кимдики экен? Меники. Канча деп атасыз? 15 деп атам. 15 деп атасыз. Базар канча берди буга? Таркы деп атат. Аркы паталой канча берди? 12,5. 12,5 миң сом. Секин мынаны улантайлычы. Канча деп атасыз аба? Касыны? Мына акты. Мынаны? Ооба. 17 эле деп атам. 17 эле деп атасыз. Базар канча берди? Базар аркыл берип атат. Базар үчөөнү 36 берди. Үчөөнү 36 миң сом берди, бербедиңиз. Бербедим. Азыр кетти. Канча бир 37 кылса бере бересизби? Жок, 37. 38гечи? 40тан нары деп айттым, анан кетти. 40ка берет экенсиз да? Я 40ка берем, мен муну кудай билет да, муну кудай айткан бул. Ооба. Насип, а? Насибине карайм. Мына. Телевизорго чыгасыз да? Канча атасыз ака? Ценасын айтып коюңуз, ценасын. 8 Экөөнү. Экөөнү 28 миң болду мына. 28 миң урдап койдуңуз го. Секин. Өзүнөн тартып Я коё. Я коём. Алдыңызбы буну? Жок, жок. Сатылбадыбы? А? Yok. Канчага алдыңыз? Канча сомго алдыңыз? 20дан 40. 20дан 40 миң сомго алдыңыз, а? Мына. 20дан 40 миң сомго алыптыр. Ошону айтып коюң мына 23 миң сомдон. 23 миң сомдон болду мына. Так, секин. 15 берди. О, канча деп атасыз буну? 25. 25. Базар канча берди буга? 15 берди. 15 миң сом берип атат, бербей атасыз, а? Мына. 15 берип атат, бербей атат экен. Соодаңызды берсин. 23 береми? Кайсыга берип атасыз ака 23тө? Мынага 23 миң сом берип атат экен. О, канча деп турасыз? 30 миң кеми бар деп атат. 30 миң кеми бар. Мынаны канча дейсиз? 25. Базар канча берди буга? Bozor har xil so'rayapti. Bozor har xil so'rayapti ekan. Kattalar qancha so'radi, ava bir realni aytib qo'yingchi. 18 ming berdi. 18 berdi. Berib edingiz a? 18 ming so'mga berib beribdir. Так, sekin dag'i ulantaylichi mынаны сурайбыз. Ака, канчада отасыз? 22'den. 22 миң сомдон. Базар канча берди буларга? 18 dedi. 18ден берип атат. Канча тиш булар? Козу, а? Мына. Козу, мына семиздигин караңыздар. Мына. 20дан кылса берип бересизби? Берип бересиз, а? Берет. Ооба, канча дейсиз буну? Qanchadan? Акчасын канча деп атасыз? 18. Базар канча берди буга? Базар. 16 миң сом бериптир, а? Мына, 16 миң сом берилди. 16 миң сом. Кимден экен булар, акалар? Сизденби? Мына канча берди базар? Мына базар берген баасын бир Bozor har xil-da. Каталогу. 34 ming bo'ldi. Мына экөө 34 миңге алындыбы? Yo'q, Beriladi. Берилди. 34 миңге келди, бербедиңиз, а? Мына. 34 миңге келип туруп бербеди. Буну канча дейсиз? 15dan kami bor. 15 миң сомдон ками бар. Мына. 15 миң сомдон ками бар экен. Секин. Чекеден көрөлүчү дагы. Мынаны сурайлычы. Ака, канча деп атасыз буну? Мынаны. 15. 15 миң сом деп атасыз, а? Базар канча берди? 12 12,5 берди, бербедиңиз, а? Наркыны канча дейсиз? Oldu ile 15 son 13 көрбөйт. 13кө бербей атасыз. 12,5 13. Келди, бербей атасыз. Мына. Оо, ака. Секин. Мынаны сурайлычы баасын. Канча деп атасыз, ака, буну? 18 миң. Базар канча берди? Бербей атасыз. Бербеген бааңызды айтыңызчы. А? Сиздикиби? 14 миң сомго бербедиңиз, а? Мына 14 миң сомго бербедим дейт. Мына акамдан сурайынчы, ака, канча деп турасыз? 20. 20. Базар канча берди? 17. 17 миң сом берип тур базар. Мына мордаларын караңыздар. Канча тиш бул? Козу. Козу экен. Так, секин. Мына жерлерде чоң-чоң кочкорлор турат. Канча деп атасыз, ака, мынаны? 20'dan деп атабыз. Бардыгы 20дан. 20'dan. Канчадан берди базар? 16,5'dan beri. 16,5дан берип атат, бербей атасыз, а? Козу булар же? 2 тиш болду, 2 тиш. Бардыгы 2 тиш. 2 тиштен экен мына. 16,5 миң сомдон бербей атат. Так. Ака, сиз канча дейсиз буну? 12? 50, 50 миң сом бу. Эмне порода? 50. Edilbay. Эдилбай породасы 50 миң сом. Ох, о, о. Бунуңуз неме го, тайсын го? 50 миң сом. Базар канча берди буга? Базар канча берди буга? 26. 26 берди, бербей атасыз. 50 миң десеңиз бу асманга секирет го. Ko'proq aytyapsiz. 60 дегиңиз эле экен онда. Так, секин дагы улантайлычы. Ака, сиздикиби? Канча деп атасыз? 25 ming. Мына экөө 25. Базар канча берди экөөнө? 20 миң берди, бербедиңиз. Мына 20 миң сомго бербептир. Базар баасы, ака. Базар баасы. Ооба. Ака, канчадан деп атасыз мынаны? 15 миңден деп атасыз бардыгын. Базар канчадан берди? 12,5 миң сомдон берипти. Мына чекеден 1, 2, 3, 4, 5, 6 оны 12,5 миң сомдон. Мына булар. Булар канча тиш, ака? Козу. Козу экен бардыгы. Мына. Солуңузду берсин. Секин. Өтүп кетеличи, акалар. Ака, канча сиздики? Сиздики эмеспи? Канчадан деп атат? 14 ming. Мына үчөө 14 миң сомдон. Төртөө. Базар канчадан берди? 12 миң сомдон бериптир базар. 12 миң сомдон дейт. Базар берген баа да бу. Канчадан деп атасыз ака үчөөнү? 25-тен? 25-тен үчөө 75 миң сом, а? Базар канча берди? Сурай элекпи? Сурай элек экен мына. Базар. Так, секин. Ака, эки бу кочкорду канчадан деп атасыз? Канчадан деп атасыз? 35-тен 70 миң сом экөө. Же экөө 35пи? Экөө 35. Канча берди базар? Экөөнө 27 миң берди бербедиңиз. Мына. Экөөнө 27 миң бериптир, бербедим дейт экен. Караңыздарчы.